Xayrli kun. Man bitta zo'r reklama qilib bermoqchiman sizlarga. Mana shu atirni shaydolari bo'ladigan bo'lsa, ulgurib qolinglar. Judayam zo'r katta распродажа qilyapman. Katalogda 348 mingdan bo'ladigan mana shu atirimizni 285 mingdan qo'ydim, qizlar. 285 mingdan заказ urib beraman. Buni o'zimga oldim. Вообще super atir. Buni ishlatadiganlar biladi. Qaranglar, buni mana bunaqa taklifnomalari ham bor. Buni yaralish tarixi kompaniyamiz direktori Aleksey Nechayev va uning ayoli Yelena Nechayevning 25 yillik yubiley to'yi munosabati bilan mana shu ifor yaratilib, sovg'a qilingan va mehmonlarga sovg'a qilingan. Mehmonlarga yoqqanligi tufayli bu ifor ommalashgan va sotuvga chiqqan. Shundan beri bu 90, 100% desam ham bo'laveradi. 100% ayollar brend atiriga aylangan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, nomer qoldirdim. Direktga murojaat qilinglar. O'zbekiston bo'ylab заказ urib beriladi. Bemalol заказ berishingiz mumkin bo'ladi. Ulgurib qoling, faqat bugun erta 285 mingdan murojaat qilinglar, nomer qoldirdim.